Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Siz Jasur Uz kanalini kuzatib boryapsiz. Sizlar bilan men Jasurbek. Akalar, ukalar, srochni video qilyapman. Noxush xabar. Rossiyada 19 yoshli bola vafot etdi. Bilasizlar, hamma Rossiyaga o'g'limni uylantiraman, qizimni uzataman deb o'z oilasini tashlab Rossiyaga ishga keladi. Mana shu opamiz ham o'g'li bilan Rossiyaga kelgan, o'g'limni uylantiraman, to'y qilaman deb Rossiyaga kelgan va o'g'li 19 yoshli o'g'li vafot etdi. Menga murojaat qildilarki, Nasim Xolov blogerdi, shogirdlardan biri Navro'zbek akamiz. Mana shu videoni kanalingizga qo'ying. Iloji boricha tezroq pul yig'ilsa, mana shu ukamizni O'zbekistonga yuboraylik deb murojaat qildi. Videoni oxirigacha kuzatib boring. Imkoningiz bo'lsa, o'z ehsoningizni qiling. Imkoningiz yo'q bo'lsa, videoni tarqalishiga yordam bering. Videoni oxirigacha kuzatib boring. Assalomu alaykum musofir akalarim. Aziz yurtdoshlar, bu videoni oxirigacha ko'ring. Akalarim, opalarim, bu opamiza kecha bizga murojaat qildi. Afsuski biz uspet qilmadik degani, yarim kecha soat 2 da 2004-yil farzandi olamdan o'tdi. O'zingizlar bilasizlar, musofir yurtda olamdan o'tish yolg'iz onaga qiyin. Onani o'zidan eshitinglar, o'g'lingiz ismingizni. O'zingizning ismingiz nima? O'zbekiston qayerdan sopa? Andijon shahridan. Opamiz Andijon shahridan ekan. Posyolskoga ham telefon qo'ndirib olishmadi. Akalarim, opalarim, biz endi qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Avvalambor Xudo, sizlar ham bu yordamga o'z hissalaringiz qo'shingizlar. Hozir biz mana morgda turibmiz. Xudo xolasa bugun olib chiqib ketib, bugun o'zimiz jo'natishimiz kerak. Bugun O'zbekistonga jo'natishimiz kerak, aka-ukalarim. Yordam bering. Yolg'iz onaga yordam beringlar. Ehsonning mukofoti ehsondir, aka-ukalar. Biz ham qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Sizlar ham yordam beringiz, aka-ukalar. Obunachilarimizda 500,000 ko'p, har bir kishi aka-ukalar hech bo'lmasa 100 rubldan, O'zbekistonda 15,000 so'mni hech bo'lmasa 100 rubldan O'zbekistondagilar duo qilib tursanglar, Xudo xolasa bu onamizani ham marhum ukamizani ham Xudo xolasa O'zbekistonga jo'natsak aka-ukalarim, Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi, zo'r bo'ladi. Onamizga dalda kerak, kuch kerak. Ehson qilolmagan aka-ukalarimizga duo qilib turamiz. Oldimizda mana Navro'z akamiz ham bor. Assalomu alaykum musofir yurtga kelgan aka-opa singillarimiz. Shu onani o'rniga o'zimizni onamizni qo'yib ko'raylik. Yolg'iz ona, turmush o'rtog'ingiz yo'q, ha? Yolg'iz ona o'g'li bilan Moskvaga ishlagani kelyapti. Nima uchun? Muhtojlikdan. O'g'limni uylantiraman deb kelgan ekan. O'g'illari olamdan o'tib qoldi. Befarq bo'lmaymiz, yordam beramiz. Kartangizda 50 rubl bormi? 25 rublni o'tkazing, hech narsani bahona qilmang. Alloh tarafdan sizga qaytadi. Onangizni o'rniga qo'yib ko'ring. Men aytmayapmanki, sizni onangiz deb. Mana shu opamizni boshiga shu kulfat tushib qolgan. Be'tibor bo'lmaymiz. Video kengroq tarqalish uchun like, kommentariya qo'yilgan kartalar 100% opamizning o'ziga tegishli. Bugun ukamizni Xudo xohlasa inshaalloh jo'natamiz. Jarayonni YouTube kanallarda ko'rib borasiz. Bahodir jonga iltimos qildim, keldi. Ya'ni meni kanalimda, chunki desa men bu sohada yo'qman. Ukam oldindan shu ishni qilgan. Dalchi bo'lish qo'llab-quvvatlaymiz. Musofir yurtda yordam beramiz. Be'tibor bo'lmangizlar akalarim, opalarim. Akalarim, opalarim, yordam beramiz. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha ehsoninglarni qilinglar, ehsonni mukofot. Ehson qila olmagan aka-ukalarim duo qilinglar, shu musofir ona bolani Xudo xohlasa eson-omon vatanga yetkazaylik. Bizga opamiz murojaat qildi kecha soat 2 da. O'g'illari olamdan o'tib qolgan. Opa, ism familiyangiz qayerdansiz? O'g'lingiz qachon vafot etdi? Biz hozir qayerda turibmiz? Siz bizga nimaga aloqaga chiqdingiz? Aka-ularimiz, opalarimiz posolstvo bepul jo'natardi. Posolstvoga telefon qildingiz nima? Soat 5 gacha ishlaydi ekan. Shunchalik harakat qildik, perevodni tez qilib keldik. Hech qayerda bir kunda qilmaydi. Bu seravma gражданство kerak bo'ladi ekan bu yerga. Kimdir kafillikka turish kerak ekan. Ertaga soat 9 da dedi, ha? 9 da dedi. Musofir aka-ukalarim, hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar, qo'ldan kelgancha biz yordam qilyapmiz. Sizlardan faqatgina duo. Agar ehson qilish imkoningizlar bo'lsa, ehson qilaman deb qo'yganingizlar bo'lsa, ehson qilinglar. Ehsonni mukofoti ehsondir. Pastda katta raqamlarni yozib qo'yamiz. Opani Xudo xolasi o'zini ham, farzandini ham O'zbekistonga, vatanga borib dafn qilamiz Xudo xolasi. Sizlarning yordamlaringiz bilan faqat. O'zimizni qardoshimiz Ozarbayjon ekan, shuni uylarida yashaydi ekan bular. Mana shu akamiz ham aytdi. Alloh rozi bo'lsin, qo'ldan kelgancha yordam qilib biz bilan yuribdi-da. Sovuq tunida menga ham zarlamas. 170 kilometrdan keldi, bunga ham zarlamas. Men nima uchun ukamni chaqirdim? O'zini aviakassalari bor. Yesilta nomer qoldirib ketamiz, aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi. Shunday problemalar bo'lsa, men bu ishni umuman qilib ko'rmaganman. Bu ukam qilib ko'rgan, shuning uchun men bu bolani chaqirdim. Buni ham o'ziga yarasha tashvishlari, o'ziga yarasha problemalari bor. Akalarim, opalarim,
sizlerden iltimos qilamiz. Yana bir marta o'zim uchun so'ramayapman, o'zi uchun so'ramayapti. Opamiz, o'zimizni onamiz o'rniga qo'yib ko'rak, ehson qilaylik. Qanchalik tez bo'lsa shunchalik bu yerda mayit yotmasin. Nu ichlarini ochib tashlaymiz deyapti. O'zi kecha o'lgan ochamiz deyapti. Bir kun muhlat ber, biz jo'natamiz dedi. Если акабалар хочешь говорить что-нибудь, да? Kerak bo'lsa O'zbekistonga qo'shilib ketaman, ko'rib kelaman deyapti. Bu kishining uyida kvartirasi turadi ekan. Bu kishi ham biz bilan yuribdi, chunki biz svidetel. U bola haqiqatdan ham necha yil bo'ldi kelganiga? 5 oy bo'libdi akalarim, opalarim hali yosh, 19, 20 yoshga kirgan ekan. Shu onaxon bilan uylanaman. Qistoq uylanaman, to'y qilaman deb onaxon bilan Rossiyaning Podolsk shahrida ishlab yurar ekanman. Ha, o'lim ha qavolim bor. Jonini, omonatini Allohga topshirib ta'kidlar. Sizlardan iltimos, ehson qiladiganlar, ehson qilinglar, ehsonni mukofot, ehson deb shu onaxonda Xudo xolasa farzandini o'zini vatanga jo'natib dafn qilaylik. Aka-ukalarim, ehson qilolmagan aka-ukalarim duo qo'yinglar inshaalloh. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana onaxonimiz ham ulardan ham Alloh rozi bo'lsin. Ehson ehson qilayotgan aka-ukalarga ham aytib o'tsak, 1 soat, 2 soat oldin Instagramga, YouTube kanalga, Telegram gruppalarimizga tashlab qo'yganmiz. Telegram gruppamiz ham YouTube kanalda pastda silkasi bor. Telegram gruppaning o'zidan anchagina musofir aka-ukalarimiz hammasiga rahmat, qo'limiz ko'ksimizda ehsonlarni qilyapti. Biz qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Onaxon ham duo qilyapti. Aka-ukalarim, iltimos sizlardan to'g'ri tushunib, like bosib, iloji boricha maksimalni tarqatinglar, chunki bir musofir bolani bu yerlarda qolib ketishini hech kim xohlamaydi, biz ham xohlamaymiz. Jon raqibimiz bilan harakat qilamiz. Sizlarning yordamlaringiz bilan aka-ukalar. O'lim haq, ertaga ertalab turib men ham o'lib qolishim mumkin. Buni hech kim bilmaydi. Noto'g'ri fikrga, noto'g'ri kommentariy yozayotgan akalarimiz, yordam berish qo'llaringizdan kelmayaptimi? Bizni yomonlik ham qilmang. Bitta like bosib qo'ying. Like bizga pul to'lamaydi. Video kengroq tarqaladi. Onaxonni yolg'izlatib qo'ymang. Men ham o'zbekman, bu ham o'zbek, opamiz ham O'zbekiston fuqarosi. Ozarbayjon fuqarosi, mana shu biz bilan teng bo'lib yurib yordam berib, kerak bo'lsa o'zimni kistamdan bilet olib O'zbekistonga boraman deyapti. Akalarim, opalarim, bu gapni men bekorga aytmayapman. Davay yordam beramiz maksimal darajada. Sog' salomat bo'lamiz. Sog' bo'ling.